hammaga salom do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Sizlar bilan vlog va hozir siz Ditcom kanalini kuzatib bormoqdasiz. Barchangizga sog'lik, salomatlik tilagan holda o'z ishimizni boshladik. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan yangiligimiz yurtboshimiz Shavkat Mirziyoyev Miromonovich kechagi majlislardan so'ng elektr manbayi haqida dolzarb mavzuni ko'tarib chiqdilar. Bu narsaga o'zlari va'da berdilarki, yilning yakunida vodiyliklarga butunlay elektr manbayini yetkazib beramiz deb va'da berdilar. Demak, bu audio yozuvni eshitamiz. Qani marhamat. Soqolni chiqarish kerak, ukam. Ko'rsatib qo'yaman hali. Soqolingiz chiqmayaptimi? Sochingiz to'kilib ketyaptimi? Ozib ketdingizmi? Semirmoqchimisiz? Semirib ketdingizmi? Ozmoqchimisiz? 100% kafolat bilan sog'savdo.ru ni tavsiya qilamiz. O'rin tutadi. Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev mutaxassislar bilan bo'lgan suhbatda alohida ta'kidladiki, ushbu stansiya nafaqat Namanganda yashayotgan yurtdoshlarimiz, balki butun Farg'ona vodiysida istiqomat qilayotgan aholining yaxshi yashashiga ko'mak bo'ladi. Tarixda birinchi marta biz mana 2,5 yilda hech qachon bunday obyektimiz topshirmaganmiz. Sifat va muddat nuqtai nazaridan bu yil yakuniga vodiy xalqiga juda katta ko'mak bo'ladi. Bu kafolatlangan ertangi kunimiz to'g'ridan-to'g'ri investitsiya nuqtai nazardan juda katta zamin bo'ladi. Bu bir. Ikkinchidan, hozirgi qilayotgan islohotlarimizni inobatga olib, biz Sirdaryoda vodiy uchun bundan ham katta generatsiya bo'yicha moshinasi qilib, hozirdan yil yakunigacha tenderni e'lon qilib, hisob-kitob qilib, pullarni kompaniyalarni qilib Sirdaryoda qo'yamiz. Nimaga desangiz, u arzonroq bo'ladi. Gazni teppadan olib kelish va gazni trubada olib kelish eksploatatsiyasi va uni olib kelish qimmatroq. Biz Sirdaryoda xuddi shunday quramizda, lekin 500 lik lep bilan uni to'g'ri faqat vodiy uchun quramiz. Tasavvur qilinglar, mana shu vodiyni ertangi kuni elektr energiyasi qanday bo'lishini biz hozirdan kafolatlangan qilib chora-tadbirlarimizni ko'ryapmiz. Nima uchun vodiy mana katta-katta shaharlarimiz qish payti zimiston bo'lib ketadi. 10 yil oldin qilishimiz kerak. Kelgan investor so'raydi bizdan, infrastruktura bormi deydi. Yo'l bormi, samolyot bormi, svet bormi, gaz bormi, elektr bormi deb so'raydi. 3 viloyatimizda taqdirini mana shu elektr energiyasi ta'minlash bo'yicha chora-tadbirlarimizni ko'ryapmiz. Davlatimiz rahbari ta'kidlaganidek, ushbu issiqlik elektr stansiyasi vodiy viloyatlarida kuzatilayotgan elektr uzilishlarining oldini oladi. Shu bois stansiyaning eksploatatsiyasini hozirdan o'ylash, bu yerda ishlay oladigan mutaxassislar tayyorlashni tizimli yo'lga qo'yish va ular o'rtasida raqobatni shakllantirish lozim. Loyihaning umumiy qiymati 1 milliard 195 million AQSh dollaridan ziyod bo'lib, Yaponiyaning Mitsubishi Corporation va Mitsubishi Hitachi Power System konsortsiumi tomonidan amalga oshirilmoqda. Qurilish jarayoniga 2400 dan ortiq mahalliy va xorijiy ishchi xizmatchilar jalb etilgan. Loyiha qidiruv va qurilish montaj ishlari Turkiyaning Chelik Energy kompaniyasi muhandis-texnik mutaxassislari tomonidan olib borilmoqda. Hozirgi kunda elektr energiyasini ishlab chiqaradigan asosiy agregatlardan 1 va 2 blok transformatorlari, gaz turbina, katol utilizatorlar, paraturbina va boshqa asbob-uskunalari montaj qilindi. Qolgan elektr qurilma agregatlari, asbob-uskunalar olib kelinib o'rnatilmoqda. Umuman olganda bugungi kunga qadar loyiha doirasida 83% dan ziyod ish bajarilgan. Qariyb barcha asbob-uskuna va agregatlar xarid qilingan. Hozirgi kunda bu loyihada nafaqat chet el mutaxassislari, shu bilan bir qatorda o'zimizni mahalliy aholi shularning qatorida men o'zim ham shu mutaxassis sifatida Mitsubishi kompaniyasi bilan birgalikda shu loyihani qurilishda ishtirok etmoqdamiz. Gulnora Karimova yana bir jinoiy uyushma tuzgani ma'lum qilindi. Bosh prokuratura Gulnora Karimovaga nisbatan yangi jinoyat ishi bo'yicha tergov harakatlari yakuniga yetgani haqida ma'lumot berdi. U o'lpon yig'ish va qo'rqitib mulklarni tortib olishda ayblanmoqda. O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasi Gulnora Karimovaga nisbatan jinoiy guruh tuzish bo'yicha yana bir jinoyat ishi qo'zg'atilgani to'g'risida axborot berdi. Ma'lum qilinishicha, mazkur jinoyat ishi doirasida yetkazilgan zararning miqdori 165 million AQSh dollari.
va 85 milliard so'mdan ko'proqni tashkil qildi. O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasi va Adliya vazirligi, Amerika Qo'shma Shtatlari, Shvetsariya, Fransiya, Rossiya Federatsiyasi va Latviya kabi xorijiy davlatlar bilan Karimovaning jinoiy yo'llar orqali topgan va ushbu davlatlarning ayrimlarida jinoyat ishlari doirasida 1.3 milliard AQSh dollaridan ortiq daromadlarni qaytarish bo'yicha hamkorlik olib borilmoqda. Muqaddam xabar berilganidek, mazkur hamkorlik davomida xalqaro tuzilmalar va fuqarolardan Karimovaning ilgari e'lon qilingan hukmlarda nazarda tutilmagan yangi jinoyatlari to'g'risida xabar kelib tushdi. Ushbular yangi ochilgan holatlar bo'yicha yangi jinoyat ishini qo'zg'atish uchun asos bo'ldi. Tergov jarayonida aniqlanishicha, Karimov va o'ziga yaqin shaxslardan iborat bo'lgan bir nechta uyushgan jinoiy guruhlarni tashkil etgan holda jinoiy uyushmani boshqarib kelgan. Gulnora Karimova va uning jinoiy sheriklari uyushgan jinoiy guruhlar tarkibida sodir etgan jinoyatlar uchun sud tomonidan tayinlangan jazoni o'tab kelishmoqda. Hozirgi kunda tergov tomonidan Karimova unga respublika sanoat korxonalarida faoliyat yuritgan va juda ko'p miqdordagi jinoiy daromadlardan ulush berib kelgan yana bir uyushgan jinoiy guruhga ega bo'lganligi aniqlandi. Bundan tashqari, Karimova fuqarolar va turli kompaniyalar egalariga bosim o'tkazish va qo'rqitish yo'llari orqali ularning mulklarini o'ziga tegishli bo'lgan kompaniyalarga rasmiylashtirib berishga majbur qilgan. Mazkur tergov qilinayotgan jinoyat ishi doirasida yetkazilgan zararning miqdori 165 million AQSh dollari va 85 milliard so'mdan ko'proqni tashkil qildi. Shavkat Mirziyoyev 92 nafar mahbusni afv etdi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev qilmishidan chin yurakdan pushaymon bo'lgan va tuzalish yo'liga qat'iy o'tgan ozodlikdan mahrum qilish jazosini o'tayotgan insonlar guruhini afv etish haqidagi farmonni imzoladi. Hujjatga ko'ra konstitutsiyamiz qabul qilinganining 27 yilligi va bosh qomusimizning 93 moddasi 23 bandiga ko'ra ehtiyotsizlik oqibatida jinoyat sodir etgan, biroq qilmishidan chin yurakdan pushaymon bo'lgan va tuzalish yo'liga qat'iy o'tgan 92 nafar mahbus afv etilgan. Af etilganlardan 20 nafari jazodan to'liq ozod etiladi. 37 nafari shartli ravishda muddatdan avval ozod etiladi. Yana 16 nafar shaxsga nisbatan belgilangan jazo yengilroqga almashtiriladi. Bir so'z bilan aytganda, jazoni ijro etish muassasalarida hamda probatsiya xizmati organlari hisobidan chiqariladigan fuqarolar soni 73 nafarni tashkil etadi. Bundan tashqari yana 19 nafar shaxsga nisbatan ozodlikdan mahrum etish ko'rinishida belgilangan jazo qisqartiriladi. Af etilganlar orasida 3 nafar erkakning yoshi 60 dan ortiq, 3 nafar ayol bor. 79 kishi muqaddam taqiqlangan tashkilotlar faoliyatida ishtirok etishgan. Qarorni ijro etish doirasida vazirliklar va idoralarga af etilgan shaxslarga oilasi va yaqinlari bag'riga qaytish, ijtimoiy moslashuv, foydali mehnatga jalb qilish, sog'lom turmush tarzini tanlash va jamiyatda munosib o'rin egallashda yordam ko'rsatish vazifasi yuklatilgan.